Ramazan ayı rahmet ayı. Ramazan ayı mağfiret ayı. Ramazan ayı günahlardan kurtulup dozadan panah topadigan ay. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam merhamet kılıp aytadılar ki: "İza dakhala Ramazan, eğer Ramazan ayı kirse cennet eşikleri açıp koyulur. Dozak eşikleri berkiladi. Şeytan aleyhi lana kişenlenadi." deyip merhamet kıldılar. Ramazan ayında cennet eşikleri açıp koyulur gene sizler. Dozak berkilib bizni abadi düşmanımız bo'lgan şeytan kişenlenip koyulurken. Ana şunday faziletli ay kelib turibdi bizni qoshimizda. Qani aytingchi azizlar, siz Ramazon oyiga tayyormisiz? Juda ko'pchilik Ramazon oyiga tayyorgarlik degan narsani tasavvuriga ham keltirmaydi. Bir narsani unutmasligimiz kerakki, shayton alayhi lana olim bo'lgan bir paytlar Alloh haq azza va jallaning g'azabiga uchrab, mardud bo'lib, la'nat bo'lib abadiy dushmanga aylangan. U ham Ramazon oyi kirganda o'zini kishanlanishligini yaxshi biladi. Shuning uchun u o'zi Ramazonga tayyorlanadi sizlar. Qanday qilib tayyorlanadi? Ramazondan oldin Ramazon oyida biz oldimizga bir qancha ma'siyatli ishlarni rejasini tuzib qo'yadi. Ramazon oyini fazilatidan benasib bo'ladigan bir qancha narsalarning illatlarini miyamizga joylaydi. Go'yoki bir arabaga o'tkizib Araplar nafaq deydi, ya'ni tunel deydi. Mana shu tunelga olib kirib, orqadan yugurib kelib, bir siltab itarib yuboradi-yu, biz o'sha tunelda bir qancha bizga atab qo'yilgan sovg'a, salom, turli ne'matlarni ola olmasdan o'tib ketib qolamiz. U mana shunga tayyorlab bizni arabasiga o'tkizmoqchi. Shunday ekan, shayton Ramazonga tayyorlanyapti. Sizchi? Siz Ramazonga tayyormisiz? Ko'pchilikdan so'raymiz. Ramazonga qanday tayyorlanish kerak? Ramazonga tayyorgarlik ko'rish deganda bozordan iftorlik uchun xarajatlarni ko'paytirib qilib qo'yish, taomnomani tuzish, saharlik va iftorlikda qanday taomlarni yeyishlikka tayyorlanishlik emas, azizlar. Ramazonga ma'naviy tayyorlanadi. Eng avvalo Alloh azza va jallaga duo qilib, yig'lab, tavba qilib Ramazondan oldin: "Yo Rabbim, meni Ramazon oyiga sog' omon yetkizgin. Ushbu oyni fazilatidan nasibador qilgin" deb Allohdan so'rash kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam: "Man qoma fi shahri Ramazon imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi" dedilar. Kim Ramazon oyida iymon bilan, ihtisob bilan qoyim bo'lar ekan, kechalari turib ibodat qilar ekan, roza tutar ekan, uni hamma gunohlari kechiriladi dedi. Biz mana shunga tayyorlanishimiz kerak. Allohdan shu kunga yetkazishlikni so'ramoqligimiz kerak. Lekin azizlar, Ramazondan oldin bir narsani siz azizlarga va o'zimizga eslatib qo'ymoqchi edik. Ramazon duolar qabul bo'ladigan rahmat oyi, mag'firat oyi. Bu oyda Laylatul Qadr kechasi yashirilgan bo'lib, "Xayrun min alf shahr" dedi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Laylatul Qadr ming oydan yaxshiroqdir. Lekin mana shu kunlarda har kuni qilinadigan duolarimizni, Laylatul Qadrda sanoqni Alloh biladigan farishtalar tushib birga duo qiladigan kunda ham duosi qabul bo'lmaydiganlar bor. Mana shu duosi qabul bo'lmaydiganlar ro'yxatidan chiqishga harakat qilish kerak. Kimlarning duosi qabul bo'lmaydi? Eng birinchi azizlar, qoti'ur rahimlik. Ya'ni qarindosh urug'idan yuz o'girib yuborgan odamning duosi qabul bo'lmaydi. Qarindosh urug'idan arazlashib yurgan odamning duosi qabul bo'lmaydi. Ichimizda qoti'ur rahim yo'qmi? Turli-turli bahonalar bilan hali akamiz bilan, hali ukamiz va hali opa singil va amaki tog'alarimiz bilan, hatto ba'zan ota-onalar bilan arazlashib yurganlar bor. Ularni qanday duosi qabul bo'lsin? Shunday ekan, ertaga qoti'ur rahim bo'lib Ramazonga kirib, shuncha sa'y harakatlarimizni befoyda ketishidan qo'rqqan inson qarindosh urug'i bilan aloqasini tiklasin. To'g'ri, ba'zan aytadiki, o'tkizib yuborganda, juda ham ko'p menga nisbatan yomonliklarni qilganda, birodar, azizim,
Ramazon oyida Alloh haqqi azza va jalla sizni hamma gunohingizni kechiraman deb turgan bo'lsa, siz o'zingizni qilgan gunohlaringizni ko'z oldingizdan o'tkazing-da, buyuk Robbimizdek zot, buyuk Robbimiz bizni gunohimizni kechirayotganda, "Men kimman o'zi?" degan savolni bering. Biz kimmiz? Bir oddiy bir bandamiz. Nega kechira olmaymiz? Bu bir bahona. Bu bir kibir. Shuning uchun bir-birimizni qarindosh urug' aloqasini tiklab qo'yish kerak. Ikkinchi duosi qabul bo'lmaydigan odam bu aql validayn, ota-onasiga oq bo'lgan odam. Alloh o'zi saqlasin. Ota-onasini norozi qilib qo'ygan odam Ramazon oyida duosi qabul bo'lmaydi. Hozirdan harakatini qilsin. Ularni duosini olsin. Ularni rozi qilishlikka harakat qilsin. Bir narsani unutmaslik kerak. Ota-ona bolasiga qarab, "Men sendan rozi emasman, seni oq qildim" deyishi shart emas ekan. Ota-onani qalbi og'rib qolishligi, bolasini oldida ko'ziga yosh olib xafa bo'lishligi o'zi kifoya, Alloh saqlasin. Lekin hayotimizda ota-onamizga duq qilgan, ranjitgan paytimiz bo'lmadi deb ayta olmaymiz. Shunday ekan Ramazondan oldin ota-onangizni ziyorat qiling-da, ulardan rozilik so'rang. "Otajonim, onajonim, axir siz menga mehribonsiz. Men bir erkak farzandingizman. Xafa qilgan bo'lsa, meni kechiring." Ramazon oyida ham duosi qabul bo'lmaydiganlar qatoridan bo'lib qolmay deb rozilikni oling. Mabodo ota-ona o'tib ketgan bo'lsa, endi nima qilaman deyotganlar bo'lsa, ota-onangiz hayotlik mahaldan nimadan rozi bo'lgan bo'lsa, shu ishni qiling. Ota-onangizni qavm qarindoshdan xabar oling. Ota-onangizni rozi qilishlik yo'lida nima kerak bo'lgan bo'lsa, shu ishni qiling-da, ularni haqqiga duo qiling. Mag'firatini so'rang. Ajab ermaski, ota-onasini rozi qilgan farzandlar qatoridan joy olinsa. Duosi qabul bo'lmaydigan kimsalardan yana bittasi, hatto Ramazon oyi kirganda ham mukkasidan aroq ichuvchi kimsa, mudminul xamr. Mana bu kimsani ham duosi qabul bo'lmaydi. Chunki rahmat yog'ilib tursa, Alloh mag'firat qilib tursa, mana shu oyda ham mana shunday gunohlarni qilib yurishligi u insonni Allohning rahmatidan benasib qiladi, azizlar. Shunday ekan, Ramazon oyiga tayyorgarlik deganimizda eng birinchi duosi qabul bo'ladigan insonlar qatoridan bo'lib kelib bo'laylik. Ana bundan keyin azizlar, Ramazon oyiga jismonan, ma'nan, ruhan poklanib kirishimiz kerak. Hammamiz hovli joylarimizni pokiza qilishligimiz, turli chiqindilardan tozalashimiz, ko'chayu arg'larimizni pok qilishimiz kerak. Nega? Chunki Ramazon oyida Laylatul Qadr kechasi bor. Bu kechada osmondan farishtalar, hatto Jibroil alayhissalom tushadilar. Shunday buyuk mehmonlar kelayotgan bir oyda nima uchun pokizalik bilan kutib olmaslik kerak? Mana shuning uchun pokizalik bilan kutib olish kerak. Va Ramazon oyida hammalarimiz yanada mehru muruvvatimizni kuchaytirishimiz kerak. Ramazon oyi bu mehru muruvvat, saxovat oyi azizlar. Bu oyga mana shunday kayfiyatda, mana shunday niyatda kirib olishligimiz kerak. Siz Ramazon oyiga tayyormisiz? Mana bu savolga endi har birimiz o'zimizning iymonimiz va vijdonimiz bilan javob beraylik. Alloh hammamizni Ramazon oyiga muvofiq aylasin.